Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar hamda bizni kuzatib borayotganlar, yaxshimisizlar? Xabarlarim bor, kecha Farg'ona jiddiy yo'nalish bo'yicha reysimiz bor edi. Ziyoratchilarimiz jo'natdik. Firmamiz tomonidan beriladigan pechik, sumka, kamzil hamda vizalarni topshirib, barchalarini sog'-salomat jo'natdik. Allohga shukr, yetib borishdi. Ziyoratlar, ibodatlar boshlashdi. Bu haqda ham biz kanalimizga videolar joylab boramiz. Malakali ellikboshchilarimiz tomonidan ular ibodatda, sayohatda, ziyoratda yurganlari haqida barcha videolarni bizga tashlab turishadi. Telegram orqali biz qo'ldan kelgancha kanalimizga joylab boramiz. Kimdir ota-onasi, yori birodari qandosh urug'ga ketgan bo'lsa, bizni kuzatib borsalar, albatta ko'rasizlar, Xudo xolasa. Va mana bugun yana Farg'ona Madina yo'nalishi bo'yicha reysimiz bor. 17:00 da registratsiya bo'ladi. Siz kuzatar ekansiz, menga aloqaga chiqayotganlar, iltimos, meni ko'rayotgan bo'lsalaring 4:30larga aeroportga boraverasizlar. Xudo xolasa men o'sha yerda bo'laman. Barchalaringni kutib olib, albatta formalaring, vizalaring barchasini topshirib, Xudo xolasa o'zim o'sha yerda bo'lib turaman yonlaringda. Va bundan tashqari 27-kuni ketgan ziyoratchilarimiz bor edi. Kecha ular ham O'zbekistonimizga sog' salomat yetib kelishdi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Ularning yuzidagi tabassumni, xursandchilikni ko'rib, bizdan roziliklarini ko'rib rosa xursand bo'ldik. Ba'zi birlar yonimizga kelib rosa duo qildik, sizlarga rahmat deb xursand bo'lishdi. Ularni ko'rib biz juda ham xursand bo'ldik. Mana shunday xizmatlar kimga kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqsalaring, qo'ldan kelgancha sizlarga ma'lumotlarni berib o'tamiz. Hamda xohlovchilar rasmiy litsenziyaga ega bo'lgan Centrum Holidays ofisimizga ham kelib, o'zlarini qiziqtirgan savollariga javoblar olib, har qanday ma'lumotlar olsalaring bo'ladi. Va mana bizda hozir birinchi o'yin kunlik, ikkinchi o'yin kunlik hamda uchinchi o'yin kunliklarga ham qabullar boshlangan. Agar xohlovchilar bo'lsa, bemalol ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishlari mumkin. Bundan tashqari biz 35 kunlik paketimizga ham qabullar boshlangan. Bu ro'za va Ramazon oyida Xudo xolasa hayit namozlarini o'qib, bir oy davomida o'sha yerda ro'zalar tutib, ibodatlar qilib kelaman degan hoji ota, hoji onalarimiz, yori birodarlarimiz uchun hamda niyat qilganlar bor. Ro'za oyida o'sha yerda otamni, onamni olib, duolarni olib, bir oy davomida o'sha yerda ro'zalar tutib kelaman degan aka-ukalarimiz uchun bo'ladi. Bu paketimiz agar kimgadir qandaydir ma'lumot kerak bo'lsa, ekrandagi raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilinglar. Bu paketimizning narxi hozirgi kunda $1700 qilib belgiladik. Agar kimgadir ma'qul kelsa, bemalol qo'ng'iroq qilinglar. Xohlovchilar Telegram orqali aloqaga chiqsalaring ham bo'ladi. Hamda to'lov masalasiga keladigan bo'lsak, bu to'lov masalasi xohlasalaring Telegram orqali aloqaga chiqsalaring biz sizlarga bank shot raqamimizni tashab beramiz. O'zlaringga qulay bo'lgan banklarga kirib, to'lovni amalga oshirib, bank bergan chekni bizga Telegram orqali Zagrant pasportlaring bilan tashab bersalaring, joylaringni bron qilib qo'yamiz. Xohlovchilar Mag'lon shahar temir yo'l vokzalchasida joylashgan rasmiy litsenziyaga ega bo'lgan Centrum Holidays ofisimizga ham kelsalaring, rasmiy kassalarimiz bor. Hatto ham to'lovni amalga oshirib, chekini o'zlaring bilan olib ketishlari mumkin, o'z joylaringni bron qilib. Va yana bu 35 kunlik paketimizda malakali ellikboshchilar 24 soat transport xizmati bo'ladi sizlar ibodatlaringiz uchun hamda 4 yulduzli mehmonxonalar. Qolaversa, sizlarning iftorli, saharliklaring uchun Xudo xolasa o'zimizning milliy o'zbekona taomlar beriladi. Yurgani qiynaladigan yosh katta hoji ota, hoji onalarimiz bor. Bularga ham aravacha to'g'risida ma'lumot berib o'tsam, xohlovchilar bu yerda aravachalarni olsalaring ham bo'ladi. Shu birgina to'lov ichida aravachalarni olib ketish imkoniyati bor. Samolyotga hech qanday ortiqcha to'lov qilmaysizlar bu aravacha uchun. Xohlovchilar o'sha yerda ham aravachalarimiz bor. Faqatgina birgina sharti bor. Hatto aravachani olganlaringdan keyin o'zlaring ehtiyojlaring uchun foydalanganlaringdan keyin qaytayotib qanday olgan bo'lsalaring xuddi shu holda topshirib kelsalaring, albatta hech qanday ma'lumot, muammo sizlarga bo'lmaydi. Shuning uchun xohlovchilar bu yerdan olsin, xohlovchilar atga borib ham foydalansalaring bo'ldi. Faqatgina chiroyli holatda topshirsalaring bo'ldi qaytayotganlaringda. Endi videomizda qandaydir kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Obuna bo'lib qo'ysalaring, mana shunday yangiliklar ko'rib borasizlar. Hamda narx-navolarni bilib borasizlar. Bu obuna bo'lsalaring sizlarga hech qanday ziyoni yo'q. Foydasi bo'lsa-ki, borki, ziyoni yo'q. Xohlagan paytlaringda, bo'sh vaqtlaringda kirib bir qator yangiliklar ko'rib qo'ysalaring bo'ladi. Yaqin birodarlaring yoki qandosh urug'laring yoki ota-onalaring ketgan bo'lsa, ularda ham albatta videolarni shu malakali ellikboshchilarimizga tashab tursa Telegram kanalidan biz YouTube'imizga, Instagram kanalimizga joylab boramiz. Ko'rishlaring mumkin bo'ladi. Barchalaringga rahmat. Bizni kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.